Нурбек Андижанский представляет. Ey, mencha ko'p yeysan, ey, nima balo bo'lgan bile, bir umr och qolib ketgan bile, prinsessa opaga o'xshaysan, ey. Seni pulingga yeyapman. Yo'q, meni pulimga yegan yo'q, sen taxtalargacha yeyverasan. Bu ketishda boshqalar ham bor, bizda boshqa ya. Mana ikkita qulog'ing ham чё-то не то ko'rinyapti. Sana nima deyman? Qulog'imni yeyolmaysan, qulog'imga spermamni surkab olganman. Qo'tag'ingni ham uzib qo'yaman tashag'ingni. Ye. Bor. Akalar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Aka, men hozir iymonimni yevordim-da, nima qilsam bo'ladi hozir? Keyin ana iymonimni yevorganimga ich etimni yeyapman. Ich etingizni yegan bo'lsangiz, Siz aka shokolad цвет ekansiz, aka, siz chiroyli bola ekansiz. Men o'ta go'zalman, nima edi? Siz burningizni tishli. Ye. Ikkita ko'tni orasida qolib ketdim deyman, bittasi qulog'imni tishlim, tashag'imni tishlayman, bittasi burnimni tishlayman. Men aka oyog'ini yesam maylimi, aka? Qulog'idan boshlamoqchiman. Qulog'idan yevormoqchiman. Ey, ovqatlanaveringlar sizlar. Ovqat yegani kelasiz.